Oxirda qiymati 1 so'mlik, 2 so'mlik va 3 so'mlik bo'lgan bir nechta tangalar bor. Bundagi tangalarning faqatgina 10 donasi 2 so'mlik emas va faqatgina 15 donasi 1 so'mlik emas. Tohirda jami necha so'm pul bor? 1 so'mlik, 2 so'mlik, 3 so'mlik tangalar bor ekan. Undagi tangalarni faqatgina 10 tasi 2 so'mlik emas bo'lsa, jami n ta tangasi bo'lsa, demak n minus 10 tasi nima? 2 so'mlik emas ekan. Faqatgina 15 donasi 1 so'mlik emas bo'lsa, demak n minus 15 tasi 1 n ta deb oldik. Bu 3 so'mligini bilmaymiz, x bo'lsa. Uchalasini qo'shsak 2n minus 25 plus x teng n ligidan 25 minus n bo'ladi. Demak bunga 25 minus n yozsak, 1 ko'paytirilgan n minus 15, x so'mlik tangalari n minus 10 ta bo'lsa, demak 2 ko'paytirilgan n minus 10 va 3 so'mligi 3 ko'paytirilgan 25 minus n bo'ladi. Bu 3 n bilan qisqarib ketadi. Javob nima chiqa ekan? 40 so'm puli bor ekan.